sen onasan va sevikli yor. Mehribon opasan, go'zal beg'ubor, Munisa singilsan, aziz va dildor. Bu ayol haqida eng latif bir so'z. Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar, lobar va dilbar opa-singillar. Sizlar bilan ayol qalbi ko'rsatuvining navbatdagi sonida yana efir orqali didorlashib turganimizdan g'oyat mamnunmiz. Dar haqiqat, shoir sen dunyoga keraksan ayol deganida qanchalar haq edi. Zero bu dunyoni xonadonlarimizni nurga to'ldirguvchi, hayotga zeb berib qalblarga ma'naviy go'zallikni tuhfa etguvchi mehribon va oqila, samimiy va go'zal ayollarimizsiz, opa-singillarimizsiz tasavvur eta olmaymiz. Xonadonlar obodligi, qalblar kunlar fayziyobligi ham ana shu go'zal va lobar opa-singillarimiz bilan bog'liq. Bugungi kunda mamlakatimizda xotin-qizlarni har jihatdan qo'llab-quvvatlash, ularning tadbirkorlik faoliyati bilan shug'ullanishlari uchun keng imkoniyatlar, sharoitlar yaratib berish ishlariga katta e'tibor qaratilmoqda. Aynan bu imkoniyatlardan, qulayliklardan unumli foydalanayotgan xotin-qizlarimiz o'z tadbirkorligini yo'lga qo'yyapti, tadbirkor ayollar esa faoliyatini yanada kengaytiryapti. Endigi efir uzatiladigan sahifamizda viloyatimizda faoliyat yuritayotgan ana shunday faol tadbirkor ayollardan biri haqida so'z boradi. Mebel jihozlari ishlab chiqarish. Bu haqda gap ketganda yog'och, taxta, metal konstruksiyalar bilan bog'liq bo'lgan jarayon ko'zingizda gavdalanadi. Odatda bu faoliyat bilan ko'pincha erkak kishilar shug'ullanadi. Ammo Salomat Komilova ayol kishi bo'lishiga qaramasdan, o'z qiziqishi va kuchli bilim saviyasi sabab tadbirkorlikning xuddi ana shu yo'nalishini tanladi. Shuhrat medali sohibasi, gender tenglik faoli 2024 tanlovining respublika bosqichi g'olibi, Qarshi mebel mas'uliyati cheklangan jamiyat raisi Salomat Komilova o'sha 90-yinchi yillar boshida viloyatimizda birinchilardan bo'lib mebel ishlab chiqarishni yo'lga qo'ydi. Stul yasashning dastlabki bosqichdagi jarayonlarni ko'rib bir narsaga hayratlandim-da. O'zi odatda temir bilan erkaklar ishlaydi-da. Siz masalan qanday tushunasiz? O'lchovini qanday olasiz? Mana shu buyurtmaga qarab hammasini o'zingiz rejalashtirasiz, to'g'rimi? Men o'zim asli mutaxassisman. 1977-yil Moskva davlat texnika universitetini talabasi bo'lganman va shu soha bo'yicha mebel ishlab chiqarish, mebel texnologiyasi, taxtani qayta ishlash texnologiyalari bo'yicha, stanoklar bo'yicha injener mexanik, muhandis mexanik degan mutaxassisligim. Ham texnologman. O'sha bo'yicha men azaldan o'sha ishni boshlaganimdan buyon shu o'zimni soham bo'yicha ishlab kelaman. Dastlabki paytlar 17 yil davomida men Namangan mebel fabrikasida ishlaganman. Bosh injener texnolog bo'lib, texnik nazorat bo'lim boshlig'i bo'lib ishlaganman. O'shalarda ham men yaxshi mutaxassis sifatida shakllangan bo'lsam kerak. Tajriba olgansiz dastlabki? Tajriba olganman albatta. Keyin Qarshida ishlaganman. Qashqadaryoda mebel sanoati yo'lga qo'yilmagan edi. Nechinchi yillar haqida so'z boryapti? Bu 80-yinchi yillar, 90-yinchi yilgachada mebel sanoati yo'lga qo'yilmagan uchun yog'ochni qayta ishlash zavodida bosh muhandis texnolog bo'lib ishlaganman va faqat o'sha texnologiyalar bilan shug'ullanganmiz. Keyin shunaqa nima tug'ilganki, nega biza tamal toshi qo'ymaymiz? Viloyatda ham mebel sanoatiga tamal toshi qo'yaylik deb shu kichkinagina sexni tashkil qilib, mana shu yerda, shu joyda 1993-yil 9ta kishi bilan kichkina sex tashkil qildik va undagi stanoklarni, o'sha ishlab chiqarish texnologiyasini, o'sha yog'ochni qayta ishlash zavodidagi ishlab o'zini muddatini o'tab bo'lgan stanoklar chetga turgan bo'lgan, uni men gaplashib olib kelganman o'sha stanoklarni. Endi mana shunday bir hali o'sha viloyat hududida rivoj topmagan, hali sinab ko'rilmagan bir ishga qo'l urishda sizda bir xavotir uyg'onmadimi? Qo'rqmadingizmi?
Yok çünkü ben uzun. Çünkü barabir unga pul sarflagansiz, doğru mu? Albatta. O'shanda turmush o'rtog'im juda ham katta hissa qo'shdilar. Ular viloyatimizdagi mahalliy sanoat boshqarma boshlig'i bo'lib ishlardilar. Ular ham aytdilar, keling o'zimizni mutaxassislikni unutib yubormaylik. Endi bir nima tashkil qilaylik mebel sanoati viloyatga ham deb ikkalamiz birga shu sexni mana shu joyini olib, bu yotoqxona binosi. Faqat mana shu binoni o'zi qolgan. Oynalar yo'q edi, tom yo'q edi. Shunaqa holatga kelib qolgan bino edi. Devor umuman yo'q bo'lgan. Mana bu binomiz bizani siniq qayiqlar saqlanadigan bino bo'lgan. O'sha payt qayiqlar saqlanganda kanalda tashlandiq bo'lgan. Sababi bu juda ko'p chiqindilarga to'lib ketgan, chunki mahalla aholisi chiqindi to'kadigan joy bo'lgan. 400 mashina chiqindi to'kilgan olib chiqib chetga. Shu sexni tashkil qildik, uskunalarni olib keldik. Uskunalarni olib kelsak, mebel ishlab chiqarish iloji yo'q. Unda faqat yog'och sozlikka mo'ljallanganda eshiklar, romlar ishlab chiqariladi. Bizada mebelda juda ham aniqlik yaxshi bo'lish kerak-da. Uni o'zini texnologiyasi bor-da. Bizada unaqaga imkon bo'lmagan. Shuning uchun biz faqat yumshoq mebellar ishlab chiqara boshladik. Divan va yonida ikkita o'rindiq va stullar ishlab chiqara boshladik. Taxtadan. Taxtani ham men Namangan mebeldan, o'sha ishlagan joyimdan 7 yil ishlaganman. Kelin bo'lib tushganman-da Namanganga. 7 yil o'sha Namangan mebelda ishlaganman. O'sha 75 soat qaynatishga qo'yib, majbur ustiga turib qaynatirardim-da. Men texnik nazorat bo'lim boshlig'i edim. 75 soat qaynatilgan va keyin yana o'sha 15 gradusgacha quritilgan chinor va yong'oq yog'ochlarini olib kelib, o'sha stullar, yumshoq mebellar ishlab chiqara boshladik. Boshqa mebel qilishga imkon bo'lmadi. Dastlab 9 nafar ishchi bilan o'z faoliyatini boshlagan sex bugun katta bir zavodga aylangan. Bugun bu yerda yuzlab ishchi mutaxassislar mehnat qilmoqda. Yumshoq va qattiq mebellar, ta'lim muassasalari uchun stol va partalar, kitob javonlari, bolalar uchun mo'ljallangan jihozlar, oshxona va yotoqxona mebellari milliy va zamonaviy andozalarda ishlab chiqarilmoqda. 2003-yildan boshlab Xitoy davlatidan mebel ishlab chiqarishga moslashgan texnologiya olib kela boshladim. 2003-yilda olib keldim. 2007-yil, 2013-yilda olib kelib, sexlarni to'liq jihozladik va qattiq jihozlar ishlab chiqara boshladik. Endi metallga navbat keldi. Salomat opa, bir narsaga hayratlandim-da. Hozir mana birgina o'sha metal qismini, o'rindiqning metal qismini ishlagani kirganimizda yo'q, qo'llaringiz qoraydi. Mana bu ham bir mana shu mehnatni bir jihatida. Mana shu jihatlari sizni bir ranjitmaganmi? Yo'q, hech qachon. Men o'zi har kuni juda ko'p qo'l yuvaman. Sexga kirganda ham men o'lchaydigan asbobim bor, o'sha qo'limda bo'ladi. Haligi viskazimetr deganim bor, o'sha ham qo'limda. Uni bilan kileylarni suyuqligini o'lchayman va haligi shtangin sirkulim bor, xalatim bor, kiyib olaman. O'sha bilan razmerlarni o'lchayman. Endi o'shalarni o'lchab, bolalar men kirishim bilan hammasi sergay bo'lib boshqacha nima qilishadi? Mana bu hayotimning mazmuni. Dunyoga keldi deb tashkil qildik va uni ustiga yana nimaga sevinaman? Mana prezidentimiz shunday aytadi. Ikkita insonni ish bilan ta'minlagan insonni boshimga ko'taram. Men albatta o'sha naqa payt ko'zimga yosh keladiki, meni ham 17 ta ishchim 10 yil, 15 yil ishlab, bizada oddiy bolalar kelgan 17-16 yoshli. Yaxshi mutaxassis bo'lib yetishib, men o'qitganman hamda ularni. Sinf ochib o'qitardim. Ular atamalarni bilmaydi-ku, stanoklar nomini, kiromkalarni qanday juda qiyinki 17 xil butlovchi qismdan mebel. Butlovchi qismlarni ham to'liq ayta olmasdik. Hammasini o'qitasiz-da bolalarni. O'qitib ularni hammasini o'rgatib, o'sha necha yil ishlagandan keyin o'zi sex ochib mustaqil sex ochib, qancha odamlar ish bilan ta'minlanib. Unga meni hissam borligidan qoniqish olaman. Faqat men bitta qoniqmagan tomonim, men o'sha nima deydi, eksportni hal qila olmayapman. Uni ham xudo xolasa bo'ladi deb o'zimga qat'iy reja qo'yganman. Shuni yo'lga qo'ysam, chunki mebel eksporti O'zbekistonda juda qiyin. Hamisha shug'ullanganman, uni iloji bo'lmagan. Sababi juda ham bizada import kelishi
oson va chetdan keladigan mebellar juda ham narxi past. Hamda ularga boshxona qiymati atigi 10% qo'llaniladi. Shuning uchun yetakchi mebel kompaniyalari tomonidan juda ko'p mebellar o'zi mebel ishlab chiqaradi, lekin juda ko'p mebel sotib olib keladi, magazinlarga qo'yadi. Shuning hisobidan qanday eksport bizada O'zbekistonning mebelini eksporti unchalik yo'lga qo'yilmagan. Endi bari buni ham yo'lga qo'yish mumkin. Hech bo'lmaganda Tojikistonga, Qirg'izistonga, qo'shni davlatlarga yo'lga qo'yish mumkin deb hisoblayman. Turmush hamisha ham bir zayilda ketavermaydi. O'z hayot yo'lida ko'plab murakkabliklarga duch kelgan Salomat opa aslo yengilmadi, balki taqdir sinovlarida toblandi. Turmush o'rtog'ining bevaqt vafotidan keyin u kichikkina mebel sexini o'z bilim va tajribasiga suyangan holda boshqardi. Tadbirkorlikning barcha qiyinchiliklarini tatib ko'rdi. Turmush o'rtog'im vafot qilganlardan keyin onam kelib biz bilan birga yashadilar 7 yil davomida. Keyin 83 yoshda o'tdilar. Balki o'sha meni g'amimda onam kuymaganlarida balki yana ham uzoqroq yashagan bo'larmidilar deymanda. Keyinchalik mamlakatimizda sohaga e'tibor qaratila boshladi. Salomat opa sexga mebel ishlab chiqarishga ixtisoslashgan uskunalar olib keldi, mahsulot turlarini ko'paytira bordi. Bu seximiz bizning asosiy seximiz hisoblanadi. Bu sexda olib kelingan xomashyolar, ya'ni LDSP, MDF xomashyolar albatta bular kesiladi, teshib va kromkasini qilib, hammasi tayyor holda qadoqlangan holda olib chiqiladi yoki yig'iladi tayyor holda. Bu sexda bizada asosiy ish bajariladi. Demak, olib kelingan xomashyolarni, ya'ni LDSP, MDF-larni, panera, DVP-larni hammasi kesiladi. Zamonaviy texnologiyalar olib kelingan Turkiya davlatidan va Germaniya davlati 2020 yilda va o'tgan yil 2023 yilda yana metallni kesadigan, metallni tiladigan hamda metallni payvandlaydigan uskunalar olib kelindi qo'shimcha va ular ham Germaniya va Turkiya davlatidan Istanbuldan olib kelindi. Endi hozir qanday jarayon ketyapti? Nimaga tayyorgarlik ko'rishyapti? Mana mebellar hovliga chiqarilgan. Hozir biz mebellarni har kuni ikkita katta mashinada tumanlarga jo'natamiz. Bugun bizani mo'ljalimiz Chiroqchi tumanini olis maktablarga mebellar yetkaziladi. O'sha mebellarni tuman juda olis uchun biz yig'ilgan holda jo'natmoqchimiz. Sababi u yoqda mebelni mashina tashlab kelgandan keyin yana ishchilarni jo'natib, u yoqqa yig'ishga odam jo'natishimiz kerak. Juda olis bo'lganligi uchun ba'zan mashinalar bora olmaydigan maktablar bor-da. O'shaning uchun ham biz mebellarni yig'ilgan holda jo'natmoqchimiz. Borgan maktablarning darsiga xalaqit qilmaslik uchun hamda u yoqda ko'p yana vaqt yo'qotmasligimiz uchun mebelni joyida yig'ib jo'natyapmiz. Albatta bu mashinaning ichida kam ketadi mebel soni. Shunday bo'lsa ham shu yo'lni biz tanladik. Uzoq tumanlarda albatta. O'sha tumanlarga bugun mebelni jo'natamiz. Tadbirkorlik sohasida so'nggi yillarda yaratilayotgan imkoniyatlar, xotin-qizlarga qaratilayotgan e'tibor sabab ushbu mebel sexi faoliyati yanada kengaya bordi. Qo'shimcha dastgohlar, uskunalar olib kelinishi natijasida metallarga ishlov beradigan, payvandlaydigan sexning yana bir tarmog'i tashkil etildi. Bugungi kunda bu yerda ishlab chiqarilayotgan mahsulotlar noldan boshlab tayyorlanadi. Ayni paytda siz ofislarda foydalaniladigan yumshoq o'rindiqning metal qismlari tayyorlanish jarayonini ko'ryapsiz. Shu stulni tayanch ustunini qilishda 4 texnologik sikldan o'tiladi. Demak, bular hammasi belgilangan, mana bu ham 90 gradusga buklanadi va ikkinchisi, mana bu masofa bu yoqda belgilangan va uchinchisi ham xuddi shunday, mana 90 gradusga, to'rtinchisi ham xuddi shunaqa. Mana bu radiuslar hammasi belgilangan bizada va eng oxirgisi mana kichkina 10 gradusga buklanadi. Suyanchiq. 10 gradusga suyanchiqqa. Suyanchiq sal bo'ladi, ozgina. Shu. Keyin Turkiyadan 42 ming dollarga buni bittada shunday turbani tiqasiz, bu yog'idan mana shu holda chiqadi. Texnologiya olib kelganmiz. U seximizda. Ham unda qilamiz, ham bunda ko'pda buyurtma. Endi shu o'rinda yana bir narsa hayratlanarlida. Aynan
to'liq mana shu temir, yog'och bilan ishlanadi-da, mebel sozlikda. Ayollar kamchilikni tashkil etadi, ishchilar, xodimlar orasida. Asosan erkaklar, yigitlar shug'ullanadi-da bu kasb bilan, soha bilan. Endi o'z o'rnida rahbar qattiq qo'l bo'lishi kerak. O'z o'rnida o'sha vaziyatga qarab muomala qila olish kerak-da. Siz masalan mana shunday bir kezi kelganda mana shu yigitlarga qattiq qo'llik bilan ham muomalada bo'lish bu bir murakkablik tug'dirmaydimi? Mana shu ish jarayonida har xil vaziyat bo'ladi-da, to'g'rimi? Ha, albatta. Hech qachon hal 31 yil bo'lgan bo'lsa, shu tashkilot ochilganiga 1993-yil tashkil qilganmiz. Ungacha men 17 yil davomida o'sha boshqa joylarda ishlaganman. O'zimni malakamni oshirganman. Hali hech kimni xafa qilmadim va nohaq ishdan bo'shatmadim. Men maqsadim ayol kishilarni ish bilan ta'minlash. Sababi ayol kishilarni ishga mas'uliyatini men yaxshi bilaman. Kelgusida ayollarni ham shu ishga ko'proq jalb qilmoqchiman. Asosan bizda ayollar tikuvchilik ishlari bilan shug'ullanadi va g'iloflar tikadi, stullarga, o'sha yumshoq mebellarga, yostiq jildlar, bog'chalarni mebeliga, ko'rpachalar, ko'rpalar ham tikib komplekt qilib beramizda hammasini. O'shalarni ham bizda ayollar qiladi. O'shalarni ayollarni men asosiy sexga jalb qilish niyatidaman. Aynan mebel sozlik sanoati bugungi kunda rivojlanayotgan sohalardan biri hisoblanadi-da. Mana katta sex, katta sexda yaxshi mutaxassisni topish muhim masalalardan biri hisoblanadi ishning sifatli bo'lishi uchun. Mutaxassislar, umuman ishchi xodimlarni tanlashda nimalarga e'tibor berasiz? Ularga masalan o'rgatasizmi? Ular qanday mana shunday shakllanadi? Ularning shakllanishi mana shu 30 yil davomida juda qiyin bo'lgan, mutaxassis kelmagan ishga. Qo'lidan umuman ish kelmaydigan insonlar ishga kelgan. O'sha insondagi o'sha bilim salohiyatini, zehnni, o'sha ilmni ishchilar hurmat qilsa kerak deb o'ylayman, chunki menda seziladi o'sha ularga, ularni menga beqiyos bo'lgan hurmat. Stanokni endi 5 kun deb bilganingizdan keyin osonda u. O'zimni seximni ochganimdan keyin ham bolalarni xuddi shunaqa o'qita boshladim. Endi mustaqillik paytida yangi kelgan ishchilarni o'zim o'qitaman. Menga ularni o'qitish unaqa qiyinchilik emas, chunki menda kitoblarim juda ko'p. Endi hozir ko'ryapmiz, mana buyurtma asosida tayyorlanayotgan mebellar juda ham ko'pda. Hisobda adashmaysizmi? Qanday masalan buni hisobini olasiz? Bittasini hisoblasangiz bo'ldi. 4000 tami, 10000 tami hammasini hisobi chiqadi. Keyin juda mayda buyurtmalar juda ko'p keladi. Mayda 10 ta, 5 ta bog'chalar, ularni ham hisobini olish hech qanaqa qiyinchilik tug'dirmaydi. Chunki men aslida matematikadan juda kuchli o'qiganman. Oliygohda ham, maktabda ham o'sha bilimim, o'sha diplomim menga shunaqangi asqotdi. Matematikadan olgan bilimim kuchli uchun mahsulot ishlab chiqarish paytida hisobini olish, iqtisod qilish yo boshqa masalalarda albatta men adashish bo'lmaydi. Yog'och sozlik ishlaganimda menga sinchalay deb laqab qo'yishgan ishchilar. Mani bo'yim juda past bo'lgan, taxtalar baland, stanoklar baland. Yoniga kelib qolganimni bilishmasdi. Ular endi juda ham ko'p xatoliklarga yo'l qo'yadi. Taxtani namligini o'lchamasdan ishlata boshlaydi. Yoki o'sha stanokda havo ketmaydigan stanokda ishlayapti. Kamchilik juda ko'p bo'ladi. Kelib qolamanda ilojsiz nima qilishini bilmay qolishadi. Keyin aytishardi, qayerdan bu paydo bo'lib qoladi. Sinchalak degan roman bo'laydi Said Ahmadni. O'shanga nima qilib, meni sinchalay deb ism qo'yishgani. 2024-yilning yanvar-fevral oylarida Respublika Savdo-sanoat palatasi boshchiligida mamlakatimizdagi 100 nafardan ziyod ishbilarmonlar tadbirkorlik sohasida hamkorlik qilish maqsadida Belarus poytaxti Minsk hamda Turkiyadagi Anqara shaharlarida bo'lishdi. Bu tadbirkorlar orasida Salomat opa ham bor edi. Ishbilarmonlar o'z yo'nalishlari bo'yicha ushbu mamlakatlardagi kompaniyalar bilan yaqindan tanishishdi. Qo'shma korxonalar tashkil etish va bu orqali mamlakatimiz iqtisodiy salohiyatini yana oshirishga o'z hissalarini qo'shish maqsadida hamkorlik qilishni rejalashtirdilar. Bu tashrif, bu sayohat Salomat Komilovada unutilmas taassurotlarni qoldirdi. Yaqinda Belarusiya davlatiga bordik, tadbirkorlar o'shalar bilan birga uzoq-uzoq viloyatlarga, Mogilyovskiy viloyatiga ketib, qor hamma yo'q. O'sha zavodlarda borib, o'sha Moskvadagi 40 yil avval o'qigan
o'sha taxtalarni hidi mas bo'lib qoldim-da. Hamma yoshligim qaytib keldi. Hamma o'sha o'qiganlarim, institutlardan ketganlarimiz boshqa viloyatlarga ishlaganmiz, studentlar biz talabalar. Pul olganmiz, qiziq ishlaganmiz. Stanoklarda ishlaganmiz. Hammasi jonlanib juda ham boshqacha taassurotlar bilan keldim va albatta ko'chma korxona qurish maqsadida Yelskiy mebelli fabrika bilan gaplashdim. Endi logistikasi bilan shug'ullanamiz. Xudo xolasa ulardan mavoda ular faqat yog'ochda ishlaydi, yog'och. Ulardan o'sha yumshoq mebellarni yog'och qismi kelsa bizaga, bizga qolgan katta u hajmki yumshoq mebel, hajmi katta qismini biz ishlab chiqaramizda. O'sha qo'shma korxona qilsak, mana o'sha ezgu niyatimga yetgan bo'lardi. Salomat Komilova bugungi kunda ham xalq deputatlari viloyat kengashi deputati, ham tadbirkor ayol sifatida ehtiyojmand, imkoniyati cheklangan ayollarga, oilalarga qo'ldan kelgancha ko'mak ko'rsatib kelmoqda. Ular bilan turli motivatsion uchrashuvlar tashkil etib, hayotda inson harakat va mehnat qilsa, albatta o'z o'rnini topa olishi va muvaffaqiyatlarga erishishi mumkinligi haqida hayotiy misollar orqali ma'lumotlar berib kelmoqda. Salomat Komilovaning ko'p yillik intilishlari, izlanishlari va mehnatlari besamar ketmadi. U 2015 yilda Shuhrat medali bilan taqdirlandi. 2023 yilda esa gender tenglik faoli milliy tanlovining respublika bosqichida birinchi o'rinni qo'lga kiritdi. Mebel ishlab chiqarish sohasida yangiliklar juda ko'p bo'ldi, bizga imtiyozlar bo'ldi soliqdan. Boshqa imtiyozlar bo'ldi albatta. Lekin so'nggi yillarda shaxsan muhtaram prezidentimiz mebel sanoatini yanada yuksaltirish uchun, mebel sanoatiga yanada yangilanish, yanada tubdan isloq qilish uchun shunaqa katta-katta hujjatlar ishlab chiqardilarki, bundan bizga juda qanot paydo bo'ldi. Chunki ishlab chiqaruvchilarga juda katta imtiyozlar berildi va sanoat zonalari tashkil qilindi mebel ishlab chiqarish bo'yicha. Mutlaqo qismlar avvalla qisman ozod bo'lgan bo'lsa davlat bojidan, endi 100% ozod qilindi. Xom ashyolar, LDSP'lar hammasi 100% davlat bojidan ozod qilingan. Bular biz uchun juda katta imkoniyat. Bularning hisobidan biz albatta yanada tashkilotni kengaytirish, yanada yangi avlod texnologiyalar olib kelib, yanada sifatli mahsulotlar ishlab chiqarishga o'zimizni hissamizni qo'shamiz va albatta yanada bizga aholini doimiy ish bilan ta'minlashga. Chunki meni maqsadim shuki, meni hayotimning mazmuniga aylangan narsa shu aholini ish bilan ta'minlash. Ish bilan ta'minlashda yana aytmoqchimanki, bizada juda ko'p yoshlar kelib ishladi. Bizada o'qidi, ishladi, yillar davomida yaxshi mutaxassislarga aylandi va o'zi sex ochib, mebel ishlab chiqarib, ular ham qanchadan qancha odamlarni ish bilan ta'minlab kelmoqda. Bunaqa shogirdlarimiz yuzlab topiladi bizani. Bizaga ishlab ketgan. Shuning uchun ham bizani tashkilotni mebelsozlik maktabi deb ham atashadi. Endi uzatgan joyimizga qo'limiz yetadi. Nima ishni xohlasa, shuni qila olamiz. Hech qanaqa to'siqlar yo'q tadbirkor uchun. 2023 yilda yil ayoli ko'rik tanlovi bo'lib o'tdi. Unda gender tenglik bo'yicha tadbirkorlik subyekti bo'yicha men respublikada yil ayoli deb e'lon qilindim. Birinchi o'rinni menga berishdi. Men albatta bundan juda hayajonlandim. Bu meni ko'p yillik mehnatim mahsuli deb bilaman. Va bundan men shunaqa ilhomlanamanki, yanada ishlagim keladi. Yanada yosh ish bilan ta'minlagim, yanada yangi texnologiyalar olib kelgim keladi, chunki men busiz yasha olmayman. Texnologiyalarni juda yaxshi ko'raman men. Olib kelishdi va kimnidir ish bilan ta'minlashni. Keyin yana bitta meni xursand qilgan narsa, men viloyat kengash deputati sifatida 2017 yildan boshlab viloyatimizdagi imkoniyati cheklangan bolajonlar o'qiydigan maktablar bilan shug'ullanaman. 18-chi sonli viloyat ko'z bo'yicha imkoniyati cheklangan maktab. 17-chi sonli viloyat eshitish bo'yicha imkoniyati cheklangan maktab va 33-chi sonli nutqida nuqsoni bor bolajonlar o'qiydigan maktab. Bu maktablardagi mavjud kamchiliklarni iloji boricha o'zim o'shalarga hamma tomonlama ko'mak berishga intilaman va o'sha joylarda homiylik qilaman.
Salomat komil va faol tadbirkor jamiyat rivojiga, mamlakat iqtisodiyotiga o'zining munosib hissasini qo'shib kelayotgan, yuzlab fuqarolarning bandligini ta'minlagan ishbilarmon ayol, mehribon ona. U 4 farzandni ham ota, ham ona bo'lib voyaga yetkazdi. O'qitdi, uyli joyli qildi. Bugun o'g'il qizlari jamiyatda o'z o'rniga ega bo'lgan yetuk mutaxassislar sifatida yurt rivojiga o'zlarining munosib hissalarini qo'shib kelishmoqda. Onasidan olgan o'g'itlari, nasihatlari asosida farzandlarini tarbiyalashmoqda. Ona jonim haqida gapiradigan bo'lsam, onam meni hayotdagi idealim hisoblanadilar. Menimcha hamma uchun shunday bo'lish mumkin. Ona men uchun yagona, eng kuchli motivatorim hisoblanadilar hayotda. Onamdan o'rganadigan narsalarim juda ko'p. Onamda bo'lishni o'zi men uchun qiyindek tuyuladi. Ba'zan hayron qolaman. Bolaligimizdan bilaman, dadam erta olamdan o'tganlar uchun bizni shu darajaga yetishimiz uchun qancha harakat qilganlarini biz farzandlar baribir hammamiz bilamiz, qanchalik qiyinchiliklardan o'tganda, boshlariga qanday sinovlar tushgan. Hozirgacha ham shundagi kuch, g'ayratni ko'rib, shijoatni ko'rib, atrofdagilar buncha gapirishadi. Qanday ulgurasiz, qanday qilasiz? Biz yosh bo'lib turib, bunchalik kuch-g'ayrat qanchib bizni topa olmaymiz o'zimizda. Onamning farzandi ekanligimdan, mana shu oilada tug'ilib katta bo'lganimdan voyaga yetib, mana shu darajaga yetganim uchun onamdan cheksiz minnatdorman. Bugungi kunda Qarshi davlat universiteti psixologiya kafedrasida o'qituvchi vazifasida ishlayapman, faoliyat yuritayapman. Mana nasib qilsa, ilmiy ishlarni boshlab olgan. Bizlar farzand tarbiyasida onamdan o'rganadiganlarim juda ko'p. 3 nafar farzandim bor. Katta o'g'lim talaba, Toshkentda o'qiydi. 2 nafar farzandim maktab o'quvchilari. Qiz bolani katta qilib joyiga uzatish o'zi ham qiyin masala. Shuning uchun ham onam juda qattiq qo'lroq bo'lganlar biz uchun. Va bu hammasi bizning foydamizga ishlagan. O'rni olsa arziydigan taraflari mana shu farzand tarbiyasida ham. Maktabda nimalar yodladingiz? Sharhlar. Bittasini ayting. Если принялся за дело до конца ее вести, будь настойчивым и смелым, на лица не гляди. Сам подумай, разве можно дело трудное бросать? Нет, мой друг, совсем не дело, не оконченное дело. Ой, молодец, салют. Albatta. O'zining 40 yildan ortiqroq umrini mebel sozlik va ishlab chiqarish sohasiga bag'ishida etgan Salomat Komilova o'zining mehnatkashligi, bilimi va tajribasi bilan inson bu hayotda ko'p narsalarga erishishi mumkinligini isbotlab bera olgan zamondoshlarimizdan. Inson uchun hayotda yashashdan maqsad ham shu aslida.